bir juda ham chiroyli qiz bo'lar edi. U qiz qaysi bir bolani sevsa, o'sha bola vafot etar edi. Buning sababini hech kim aniqlay olmas edi. U o'sha vafot etgan yigitning shahrdan butkul ko'chib ketar edi. O'sha qiz men o'qiyotgan maktabga kelgan ekan. Hamma bola u qizning chiroyi haqida gapirardi. Men shkaf javonimdan narsalarimni olayotganimda u qiz mening yolimda paydo bo'ldi. U menga sevgi izhor qildi. Bilol, sen menga juda ham yoqasan. Qandaydir u meni o'ziga juda ham o'rgatib qo'ydi. Men ham o'zimni tiyishga harakat qilardim, ammo uni sevib qolar edim. U juda ham chiroyli, o'ziga shunaqangi mahliyo qilar ediki, odamni yangitib qo'yar edi. Men kunlardan bir uni o'pmoqchi bo'ldim. U qiz esa barmoqchalari bilan meni orqaga qaytardi. Yo'q, Bilol, sen hali ulgurasan. Ha, ha, shahzoda, to'g'ri aytasan. U mening qo'limdan mahkam ushladi. Bilol azizim, menga qara. Senda men uchun kerakli bo'lgan ajoyib narsa bor. Bu sening qoning, tushunyapsanmi? Sening qoning. Shahzoda, nimalar deyapsan? Ahmoqmisan? Ha, balkim ahmoqdirman, ammo butun maktabning bolalari ichida sening qoning eng mazalisi. Tushunyapsanmi, ahmoq Bilol? Menga faqat sening qoning kerak, faqatgina 1 litr xolos. Men o'rnimdan turib u yerdan qochib ketdim. Uni juda ham jahli chiqqan edi. La'nati, bu yoqqa ket. Men shahzodani militsiyaga topshirdim. So'ngra uni qamoqqa olishdi. Men militsiyadan xabar olish uchun militsiya xodimlariga telefon qildim. Militsiya xodimlari shunday dedi. Sevgan qizingiz shahzoda qamoqxonada bir erkakning bo'yniga tashlandi va uning qonini so'ray boshladi. U psixologik kasal edi, u shunday deb baqirar edi. Sevginim Bilol, qayerdasan? Menga sening qoning kerak. Militsiya xodimlari shahzodani jinnixonaga, ya'ni psixologik kasalxonaga olib ketayotganda u shunday dedi. Men albatta bu yerdan chiqib ketaman. Men uchun bu yerdan chiqish shart emas. Tashqariga chiqqanimda hammangiz javob berasiz. Ayniqsa Bilol, sen qoning bilan.